9. 4. Yaxshimisiz? Nima qilib yuribsan? Bizni kontentimizga bir yaraydigan futbol tushunadigan odam yo'q ekan. Ha, batl olib yurishlaringdan. Nima qilaman men? Menga bitta hamta zo'r futbol tushunadigan odam topib ber. Yaramayapti hech kim Andijonda. Yarim kechasi qayerdan topaman? Ishni tugatib ketyapman. Biz bugun bironta kontent qo'yishimiz kerak, u muxlislar so'rayapti. Bo'pti, qara, mana. Oxirgi harfga men qo'shiq aytaman. Oxirgi harfga sen futbolchi aytasan. Qo'shiq aytganda qanchasini aytasan? Bitta qatorini bo'lsa ham, shu qo'shiq topaman. Yo'q, sen qo'shiqchini otini ayt-da shunga. Yo'q. Ha, unda qo'shiqchini oti tugab qoladi. Oxirgi harfiga qo'shiq aytaman. Oxirgi harfiga sen futbolchi aytasan. Давай. Любой футболист. Aldamadim, sevdim deb seni. I. Iniesta. A. Aldama mani. I. Manimi? Icardi. I. Ishon. Вот это себе! Izlaringdan o'pay kapalak. Kekki kekki. Courtois. A. Afsusdaman aytgan so'zlaringdan seni. I. I. Bir. Ikki. Higuain. Nima? Nahot. Nahot seni yo'qotdim. Nahot bo'lgan bo'lsa kech. Ch. Chup. Ch. Chaloba. A. Chaloba. Axtaray muqaydasan. N. Nani. I. Imi. I da ushlaymiz ekan. Ishqim tushib A. I. I. Iltimos yo'llarim poylamang manga yod umidlar boylamang yorim bor gunohkor aylamang har kimga o'z yori suyukdir lek sizga hurmatim buyukdir. R. R. Ronaldinho. O. U. O'rmonlarga qo'nar oqshom go'zaldir olammi. Makelele. E. E eslab Aytildi u eslab boya. As qo'shiqni davomida. Bitta qo'shiq bilan tugatib qo'yadi hozir. E, e, e. Eslab eslab. Yo'q, u o'rmonlarda aytib bo'lding. Men ham bitta o'yinchini aytib turaverman-u. Bitta qo'shadi, ash qo'shadi davomida. E, Nima bilan maqtansin ekan? Esingizdami qorli bir oqshom edi deydi. 6, Sheru, 7, 8, This is the end. Hold your breath and count. Kim qo'ydi meni studiyamga bularni? Hey, hey, ketdik, bo'ldi. Men ketyapti. Ularga emas, yutish. Yutib qo'ysang kaltaysan. Akenda baribir nima ham Pode sentar, pode.